seni gemiyle taşlayıp gittik kız o iyi. Kemelekke kıyas hayat yolları her kademde sına oturfer reng bereng bazen bir gana dur ciger yakınlar gahatı zahrıdan bitmez dil yereng kimin nigahıda ot saçar nefret kim artıdan çapar mihru muhabbet İrtekiler omad bugün gelmese Aynin yar mı yaruk yar mıdır zulme Saadet Saadet Tunnatıdan tayhem atat saadet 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 Yalgızlık yeteklep bargen de cerge Mihir bular iken köngül otunçı Her azabge içim bil sabr berdaş Umur esli şunday kervandik otan Hal asmaninde parlaydı kuyaş Hali arzuların sevinç bahşeter Saadet Saadet Tunnatıdan tayhem atar Saadet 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 Her sınavda bir bakt yatar Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Keldi. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, o'zing yaxshi yotdingmi? Ha. Yaxshi uxladingmi? Mazza qilib uxlabman. Ha. Qo'shni hali turmadimi? Qo'shnimi? Qo'shnimiz sahar turib, hamma yog'ini tozalab chiqdi. Keyin choy tayyorladi. Ikkalamiz o'tirib nonushta qildik. Keyin uyiga chiqib ketdi. Shunaqami? Ha, qani ol bolam. U bu yer. Şöyle kız, dertleşedigen adamı yam yok. Hamasını içige yüte yaptı. Keçesi bilen yığılıp çıktı bu yakış. Bu dünyada hiç kim yalnız kalmasın eken. Senden hep korkamam bana. Bugün yakışı, ertege yamam mı? Omonatimni topshirgunimcha boshingni ikkita qilsam ko'zim ochib ketmasdi. Qo'ysangiz-chi, oyi. Nimalar deyapsiz? Menga qarab olam.
ertaga Nargiza keladi. Yaxshigina qizga o'xshaydi. Oyi, qo'ying, yana boshladingizmi? Ha shunda yuravermaysan-ku axir. Yo'q, ko'z ostingga olganing bormi? Oyijon, faqat xafa bo'lmang. Bir safar xolijonimga qo'ymay, o'zingiz xohlaganingizga uylantirdingiz. Nima bo'ldi? Shunga endi menga xotin topmang. Peshonimda bor bo'lsa, bir kun o'zi topilib qolar. Yig'layapsizmi? Bilaman. O'zim aybdorman. Sizni xafa qilmoqchi emasdim. Faqat o'sha xizmatchini menga to'g'rilamang. To'g'ri, u chiroyli qiz, lekin menga yoqmaydi. Endi hech kimni to'g'rilamayman. O'zim oyijonim. Mayli, bugun yakshanba. Sizni bu joyga olib borib kelaymi? Qayerga olib borasan, bolam? Masalan, eski uyimizga, qo'shnilarimizga olib boraman. Qo'shnilarimnikiga juda borgim keladi, faqat bugun emas. Bugun opang keladi. Go'zal opammi? Yaxshi, unda oshliq harakatini qilaymi? Mayli, osh qila qolaylik. Juda bugun boshqachamisan? Bilmasam. Gülüşün yetilip kaldı mı bolam? Ha, damla yapın. Damla yapın, hazır yapıp kalışadı. Kanı bolam kriyle. Assalamu alaikum bucan. Assalamu alaikum bucan. Assalamu alaikum bucan. Assalamu alaikum bucan. Yaşı mısınız? Assalamu alaikum aycan. İyi. Sizler neyem keledik yani please bora kek. Kim ki? Barbeyle. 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 Assalamu alaikum aycan. Aleyküm assalam. Yaşı. Keliyle. Assalamu alaikum. Yaxshi misiz, Doniyor? Voy, qalaysan, yaxshimisan? Bor misan? Ahvolaring yaxshimi, kecha? Xudoga shukr, yuribmizmi? Yaxshi keldi. Qalaysan, Baksur? Yaxshi, tog'a. Tuzibsan? Musobaqalar yaxshi o'tdimi? Ha, keyingi bosqichga o'tdim. Barakalla. Voy, tog'asiga o'xshaydi-da, tog'asiga. Qo'yniga bu yerda tursang, bir qo'rqib o'xshab. Bor, o'tir. O'tir, bolam. Javohir, u keyin yoningga o'tir, bolam. Doniyor, qani? O'tir. Mana ofartagini yech. Bo'l. Xo'p, hozir. Bor, o'tir. Xo'p, xo'p. Pocha, yaxshi keldinglarmi? Palav xon to'rani hidi chiqyaptimi, oyijon? Doniyor, bugun bir oshxo'rlik qilamizmi deyman, ha? Endi bilasiz-ku, pochta. Go'zal, kel. Hozir oyijon. Hozir. Ehtiyot bo'lmaysizmi? Ushlaysiz sumkangizni.
Rahmat sizge. Ye? Bu siz misiniz? Meni tanımadınız ha? Sizi kasalxonaga olib qo'ygandim. O'qituvchiman degandingiz. Esladingizmi? Taksi. Esladim. Bu yerda nima qilib yuribsiz? Yoshi yerda turasizmi? Kechirasiz, men ketishim kerak. Sizga yana bir bor rahmat. Arzimaydi. To'xtang. Uzr. So'raganda aybi yo'q. Ko'p ko'rapsiz. Kasalxonadagi yaqiningiz omon. Nega unda? Muborak bo'lsin oyijon. Muborak bo'lsin. Allohga buyursin. Amin. Hammasidan ham uyimizga yaqin ekan. Ha, voy shunisini ayt. Sog'lik, salomatlik bo'lsin. Ishlaringizni rivojlantirsin Alloh akbar. Shunaqa yaqinga ataylab ko'chdikki, qizimiz bizdan tez-tez xabar olarmikan deb. Voy, mana o'zi bir haftada zo'rg'a keldi. Siz ham kam ko'ramiz. Oyijon, yana xafa bo'lyapsizmi? Oxir ishim rostdan ham juda ko'pdi. Ha yok işleyiver. Senge burun bir nesne diyaptı mı? İşleyiver bolam. Deme yapsız. Fakat şu nima gedir igne sanchib olyapsiz de. Meni gaplarim shunaqa ona qısım. Tikonli. Ağır batadı. Şunu işinim qo'ng'iroq qilsam hech kim ko'tarmas ekan. Voy o'zim oyijonim. Unaqa demang, bo'ldi. Kechiring oyijon. Xo'pmi? Xafa bo'lmang, ishim juda ham ko'p. O'zimni mehribonim, oyijon. Mayli, men endi oshxonaga bora qolay. Qachon bu uyga tuzibgina kelin kelarkina? Bochcham bilan qaynopam kelishdi deb yelib yugurib xizmatimizni qilarkina. Ha, xudo xolisa bo'lib kelib qoladi. Gapni aylantirdi oshxonaga qoch. Ha, opa. Oyijonni kamoqlar oshxonaga ham yetadi. E, bore. Qalay bo'ldi. Qani? Olinglar. Dastur xonga qarayli. Sharbatdan quyaymi? Mayli, quying. Mayli bola, quy. Hammamizga quy. Bir ichaylik. Xo'p. Ha, yangi uyni yuvamiz. Aka? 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 Turing aka. Javob bermaysizmi? Telefoningiz jiringlab yotibdi. Ushlang. Pulni qayerdan olaman endi? Nima qilay oyijon? Mana bularni ehtiyot bo'lib olib. Sekin, sekin. Voy dashyor qizimdan o'zim o'rgilay. Olib kel aqa. Ke, ber. Ol javohir, ehtiyot bo'lib qo'y. Menga qara, oldin kattalarga berib. Yana bormi? Olib kel. Hop, kel, kel aqa. Oldin kattalar, kuzatish kerak. Qo'y. Ishla. Hozir olib keladi. Hali yaxshi. Sekin, sekin. Ber barakallar. Rahmat bola. Go'za. Oy can karayı kızgız çakkandı. Bir zümde aşını hazır kıldı. Tayyar aşını biz hem siz işini baklayınız. Hayır, hayır. Aa, kes etmeye koy yok kalendi. Yenge uyuyundu bir mertte aş kıp sende. Vay bu. Kanı, otur. Zil ala şu kap getip diye yürü. Bula kal. Var mı cevap geliyler? Ap gele kalıyorlar darı. Aş savunmasın. Kanı, oy can alın içi. Alın yeri. Vay senge kaşı verme. Ma, al bu. Var mı kaşı? Var mı? Bana bula canım. Alisher? O? Nima ko'ryapsan? Ha, yaxshi kino bo'layotgan ekan. Hech kino? Aha. Dam olish kunlari nuqul xabarlar ko'rarding. Kino ko'rib qolsam? Nima bo'ldi senga? Hech narsa. Shunchaki. Ha, maqolani o'qib chiqqandim. Juda yaxshi yozibsan. Aha, bilaman ayı.
Mayla, senga xalaqit bermay. Kinoyini ko'raver. Doniyorga qo'ydingmi? Ha, menda bor, bor, bor. Oyjon, qani olinglar. Eski uyingizni sog'inmayapsizmi? Shoshmasang. Sog'inyapman, bola. Lekin bir tomondan shu uyga o'tganimiz ham yaxshi bo'ldi. Nega deganingda, mana shu qutichada uyni tozalashga yaramayapman. Bir o'zim hayhotda hovlida nima qilardim, bolam? Ha, to'g'ri. Shunga bitta yaxshi kelin olsangiz, oyijon, xudo xolasi. Yordamchini kerak bo'lmaydi. Nima? Men siz qiynalmang deb kelin so'rab surishtirib yuribman. Ishxonada bir qiz bor ekan. Xo'sh. O'zi yaxshi, odobli, tarbiyali. Yana Javohirning yangi o'qituvchisi ham juda chiroyli qiz ekan. Ha, yaxshi. Ikkalasi ham hali turmush qurishmagan. Xullas, Doniyor, bir uchrashsang bo'larmidi? Go'zal opa, sizga kelin toping dedimmi? Deyishing shartmi? Nima endi? Xotining yomon chiqsa, qolganlari ham shunday bo'ladi deganimi? Oyimga rahmin kelmaydimi? Qarigan hollarda kuni bilan o'zlari yolg'iz o'tirsalar. Buni ustiga ol. Qon bosimlari ko'tarilib tursa, biror qalqol bo'lib qolsa nima qilamiz? Opa, tushuning, hali tayyormasman. Nima? Go'zal, hozir emas. Hamma narsa o'z vaqti soati bilan bo'ladi. Qanavorlar, olinglar oshdan. Bu gaplardan sizlarga qiziq yo'q. Ol, go'zal. Olinglar. Osh yo'q, bo'ladi. Javohir, ol, ye. Ukanga ham ber. Olinglar. Olinglar. Tinchlikmi? O'zim monajonim. Telefonimni qo'yib yubor. Qo'yib yubor, bolam. Mendan xafa bo'ldingizmi? Hoy, nega xafa bo'laman? Qo'yib yubor. Oldin ayting, xafa bo'lmadim deng, keyin qo'yib yuboraman. Kuyib qolaman, qo'yib yubor. Bo'pti, xafa bo'lmadim. O'g'lim sevib qoladi-yu. Men xafa bo'laman, bolam. Nima? Kim sevib qoldi? Sen? Hech ham deyo, oyi. Voy, bolajonim. Bir tichga urinma, ko'zlaring aytib turibdi. Onaning ko'ngli hamma narsani sezadi. Qo'ysiz, choyi. Voy, bolajonim. Ana bo'ldi, juda yaxshi, zo'r. Qizim? Seni kichik qani? Qulonlari shalpa qulonlari. Buncha chiroyli. Yaxshi bo'yading. Endi bunisini bo'yang. Ber, ber. Hay, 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 hay. Hay, hay, shoshma. Bu opang bo'ladi, a? Opadan ham qizg'onadimi? Opa bilan-chi? Narsa talashmaydi ukalar, o'g'lim. Gaplashib o'tiribsizlarmi? Ha, nevaralarimni sog'ingan ekanman. Javohir? Ho'p. Ma. Oyjon, unda sizlar gaplashib o'tirib turinglar. Biz kiyovingiz bilan qo'shningizga, tajiga chiqib kelamiz, maylimi? Saodat hali kelmagan bo'lsa kerak. E, nega? Dadasining oldiga, kasalxonaga ketgandi. Uyida hech kim yo'qmi? Yo'q, hech kim yo'q. Javohir? Sho'rlik yolg'izgina qoldi. Otasi kasalxonada. Kechalari qo'rqmasin deb, biznikida turing deb zo'rg'a ko'ndirdim. Yaxshi qipsiz, oyijon. Savob bo'ladi. Ma, Javohir. Ha, bu yaxshi. Voy, bujoning urg'usin. Rassam bo'lasan shekilli. Assalomu alaykum, muxlis opa. Va alaykum. Voy. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Opa. Mana kartochkaga oyimning nafaqalari tushgan ekan. Qarzingizni yechib oling. Qarz? Qanaqa qarz? Bizning qarzimiz, opa. Oyjonim, muxlis opang baraka topsin. U bo'lmasa nima qilardik? Nafaqamni olishing bilan qarzimni to'lagin deb kunda gapirardilar. Qarzlarni o'ylab
u dunyoda qiynalmasinlar. Oling, opa. Ha. Qarzingiz nima? Ha. Hozir. Mana hozir. Mana. Sizga katta rahmat, Muxlis opa. Shuncha og'ir kunlarimizda yordam berdingiz. Oyim sizni har kuni duo qilardilar. Rahmat. Oyijon. Qo'shni qiz uyimizda turdi deb aytdingiz-ku. O'zi qanaqa qiz? Juda yaxshi qiz. Tabiatan muloyim. Soddagina, ozodagina. Doniyor qarshilik qilmadimi? Voy. Nega qarshilik qiladi? Buni nega taklif qilganmi? Yo. Sob. Aytaman-da. Sal bir qizni yaqinroq olib gaplashsangiz. O'ziga tenglashtiryapti deb jahli chiqardi-ku. Yo'g'e qizim. Bu qiz hali yosh bo'lsa, unaqa fikrga bormaydi. Yo'q. Qanchalik yosh oyijon? Voy, endigina o'qishni bitiribdi. Ha. Voy oyijon. Yoshgina qiz o'zi qoldimi? Shuni aytaman-da. Birgina amakisi bor ekan. Lekin dadamga qarashim kerak deb amakisiga ketishga rozi bo'lmadi. Ha. Shunaqa deng. Ha, shunaqa. Bo'pladi ya. Ja, joyib aktyor, ha, Doniyor. Doniyor. Nima? Jigijanni aytaman. O'zi chet elliklar ajoyibda, dada. Ular rostdan ham shunday bo'ladimi? Qanday? Qarang. Jeki Chan bu yerda jinoyat qidiruv xodimi. Tog'am ham jinoyat qidiruv xodimlar. Endi tasavvur qilib ko'ringa. Tog'am ham avtobusga osilib, jinoyatchilarni quvlab yursalar. Haqiqatan kulgilidi-da. jinoyatchini tutish uchun kerak bo'lsa, uchib ketayotgan samolyotga ham osilamiz, jiyan. Faqat bizning jinoyatchilar ularnikidan umuman farq qiladi. Bizda hattoki jinoyatchilar ham madaniyatli. Ommaviy joylarda bunday ish qilmaslik kerakligini juda yaxshi bilishadi. Bizni avora qilgilari kelmaydi deb qo'ya qoling. Hurmat qilishadi. Ha, Murod, qayoqqa otlanding? İşim bor edi, oyi. İşim bor ediymiş. Bugün yakşanba-ku. Qanaqa ish bo'lishi mumkin? Oyi, zarur ishim bor. Bormasam bo'lmaydi. Ha, xo'p, hech bo'lmasa ovqat yeb kel. Suzib qo'yganman. Uf, yemayman, oyi. Bir qoshiq bo'lsa ham yemayman. Shoshib turibman. Ay, toba. Mayli oyijon, bizniki ham o'tinglar endi. Qalaysan, puch. O'tirsanglar bo'lardi, oyijon. Rahmat, o'tirdik. Oyijon, hali Xanifa opamlarnikiga o'tishimiz kerak. Ular ham ko'chib kelishdi. Ha, yaxshi bo'pti-da. Borsanglar salom aytinglar. Xo'p, oyijon. O'tinglarimizniki ham. Mayli, ular bizniki. Xo'p, mayli. Yaxshi bo'ldi. Yo'q, meni kuzataman. Yo'q, qolavering oyijon. Yur. Xayr. Oyijon. Oyijon. Xullas, boya aytgan ikkala qizimni ham Doniyorga aldab ko'rsatishimiz kerak. Zora taqdir bo'lib yoqib qolsa, ayniqsa anavi Javohir o'qituvchisi bor-u, menga juda yoqdi. O'zing bilasan, bolam. Men uyimizni tozalab yurganlarga izohxona aytuvdim, urushib berdi. Shundan keyin men aralashmayman deb so'z berdim. Voy, oyi, qanaqa Nargiza? Sal o'qiganrog'idan topaylik. Qaydam. Siz o'ylamang, oyijon. Kelinni o'zim topaman. Xo'pmi? Xo'p. Yaxshi o'tiray, oyijon. Mayli. Mayli. Voy, o'zim, oyijonim-ey. Mayli, yaxshi bor.
Xo'p. Umring uzoq bo'lsin, bolam. Bo'pti. Yaxshi o'tiring, oyijon. Ko'nglim sezganda qo'mun tushirishlaringni. Ko'ning sezgan bo'lsa, nima aytding borlaringga? Men senlarni zo'rladimmi? O'zlaring ketdilaring. Sen xafa bo'lmagin deb biz bordik. Hozir. Eshitaman. Alo. Ichkariga kirdim mana. Xo'sh, qayerdasan? To'g'ridamiz, kelaver. Ha, ko'rdim seni. Ha, tushundim. Xo'p. Yana bittaga ko'rishdik. Kim? Murod. Ha. Ana o'zi ham keldi. Xormaylar. Qalaysan, Murod? Rahmat. Assalomu alaykum. Ham yaxshimisan? Rahmat. O'tir. Tosh. Senda gap bor edi. Mansur. Bir aylanib kelgan ukam. Rahmat. Xo'sh. Yaxshi yuribsanmi? Yaxshi, rahmat. Qalaysan o'zing? Rahmat. Nima gap? Yaxshi. Shu desang, ana u komilga kenga pul topib berishim kerak. Chunki sen olding kelib maslahat. Yosh Temir aka, bu narsa kerak emasmi? Hech narsa kerak emas. Bor, aylanib kelgan. Ko'rinmay tur hozir. Tushunmadim. Hali ularni pulini bermadingmi? Yo'q, gaplashgandim kenga o'yingacha deb. Xo'p deganda. Pul topolmayman, Tosh. Bor degandingku. O'sha kuni bor edi. Men ahmoq yonimga savolib o'g'irlatib qo'ydim. Endi boshim qotdi. Unda dadangdan so'rab tur. So'radim. Bermadilar-da. Xo'p, ayt. Mendan nima yordam? Ozgina pul berib tursang bo'lardi. Qaytaraman, Tosh. Shu pul masalasi chatoda, o'rtoq. O'sha kuni ko'rding, o'zim ham ikkitani yutqazib qo'ydim. Hali 500ini berganim yo'q. Nima qilsam ekan? O'zi bekor qo'shilibman shularga. Endi unaqa gapni gapirma, o'rtoq. O'g'il bolaga o'xshagan. Pul menga ham kerak. Shunaqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yuring bizikiga. Sal keyinroq. Hozir ishlarim bor edi. Uyolg'iz nima qilasiz? Yuring, o'zim osh pishirganman. Mazziq bo'lib oshiymiz. Gurunlashib choyxo'rlik qilamiz. Ay, yuring. Osh sovib qoladi. Yuring, yuring. Oyim kutyaptilar. Yura qolsangizchi. Hozir. Kiring. Xo'p. Xo'sh, nima qilsak ekan? Ha, kecha bittasi bir ishga 2000 beraman degandi. Shunga sherikchilikka olishi mumkin. Nima ish ekan? Bilmadim. O'zini bir odami yo kasal bo'lib qolganmi? Xullas, shunga o'xshash bir narsa bo'lgan. Qanaqa ishligini hali aytgani yo'q. Lekin shu ishni birga qilsak, beradigan pulini 3dan 1i seniki. 3dan 1i? Mhm. Yetmaydi-ku. Gapirishga ber. 3dan 1i seniki. Qolganini qarzga berib turishi mumkin. Nima deysan? Qarnamasmi? Bilmadim. Oldin nima ishligini bilish kerak. Senga o'zi pul kerakmi, yo'qmi? Pul kerak ekan deb hamma ish qilavermaysan-ku. O'zing bilasan. Mayli, unut. Men senga hech narsa demadim. Mayli. Roziman. Gap bunda bo'pti. Mayli, kut.
senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti Tosh. Xo'p, kelishdik. Mhm. Qolgan qayerda olaman? Siqilma, yog'ini ham amallarmiz. Mayli Tosh, rahmat. Bo'pti. Kızım, kasalxonaga borib kelishga qiynalmayapsizmi? Yo'q, shu yerdan to'g'ri avtobus boradi. Ha, unday bo'lsa yaxshi. Xola, ha, men uyga chiqib kelay. Nega? Ertaga ishga chiqaman. Darsga tayyorlanishim kerak. Shunga narsalarimni olib chiqmoqchi edim. Yuring, men yordam berib yubora qolaman. Voy, shunaqa qilgan bolam. Yordamlashib olgin. Yo'q, o'zim eplayman. Hech qisi yo'q. Boraversin. Men hozir. Bo'ylariga bo'yti bor. Mumkinmi? Kiravering. Akangiz mi? Ha, Sanjar akam. Qayerdalar? Yo'qlar. Avtohalokatda vafot etganlar. Hammalari birma-bir tashlab ketishyapti. Xafa bo'lmang. Men sizni yolg'iz qoldirmayman. Yo'q, noto'g'ri tushunmang. Har holda qo'shnimiz menga suyanishingiz yo'q, ishonishingiz mumkin demoqchi edim. Rahmat. Mana bularni ko'tarib olasizmi? Ha? Olib keling. Qolganlarni ham bering. Qolganini o'zim. Yuring. Salom. Ye. Nima balo, hamma kechikyaptimi? Yo men nimadandir qurib qoldimmi? Ye. Qiziq. Alo. Erkinjon, senmisan o'g'lim? Oyjon, soatni siz surib qo'ydingizmi? Ha, endi bilib qoldingmi? Voy, bu nima qilganingiz? Ha, ishga kechikmay borgin dedim-da, o'g'lim. Yana biroz uxlab olardim. Ha, uyqu bo'lsin-a, uyqu. Ha, mayli. Yarim soat oldin, yarim soat keyin. Nima qilamiz endi? Hech kishi yo'q. Mayli, xo'p, yaxshi o'tiringlar. O'zing ham yaxshi ishlab kel, o'g'lim. Xo'p. Rahmat. Rahmat. Qani malikam? Bilasizmi? Menda hozir zo'r fikr tug'ildi.
Gulchehraxon, boshqarmaga o'qituvchilar ro'yxatini topshirish kerak. Keyin o'quvchilar soni umumiy. Ha, bu yil o'qishga kirgan o'quvchilar sonini ham ko'rsatib, ro'yxat jo'natishimiz kerak. Hop, hop. Ha, yana 3ta o'qituvchini malaka oshirishga jo'natdim, Gulnoza. Yaxshi bo'pti. Ularning dars soatlari ochiq qolmasligi kerak. Parallel tushib qolmasin darslar. Zokir mana darslarni kim o'tayapti? Bugun ishga chiqdi Zokir bu. Chiqdimi? Yaxshi bo'pti. Men qarang. Kasaba uyushmasi raisiga ayting. Zokirovadan moddiy yordamga ariza yozdirib olsin. Shu qizga yordam beraylik. Darova, endi ishga chiqdi-ku. Ha, endi ishga chiqqan bo'lsa ham, bundan buyon biz bilan ishlaydi. Undan keyin shu pulga muhtoj bo'lgan odamga yordam qilish kerak emasmi? Albatta, yordam berish kerak uning zerkinini. Qo'lini mundoq-mundoq. Shovqin qaysi sinfdan chiqyapti? Ana bu Saodatning sinfidan bo'lsa kerak. U ishga chiqdi-ku. Lekin hech darsini tinchlantirib o'ta olmayapti. Siz nima qilyapsiz bu yerda? Darsingiz yo'qmi? Yo'q darsim. Hozir guruhimda tarix darsi. Bunda tinchlantirish uchun yoshlarga yordam bersangiz bo'lmaydimi? Gulnoz Erkinovna, jon dilim bilan yordam berardim-u, lekin Saodatxon xohlamaydilar-da. Yuringchi. Akiralda sen ko'rsa. Bu yerdan bor. Voy, to'xtang. Shoshiling. Voy, voy, voy. Kim? Ay, kim? Ay, menga qara. Nima kerak sizga? Zulfiya. Men mana o'ychoq.